O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyatining 5-chi yubiley kongressi 46 mamlakatdan 400 ga yaqin olimlar va ekspertlarni jamladi. Ular orasida sharqshunoslar, Qur'onshunoslar, O'rta Osiyo madaniyati va san'ati tadqiqotchilari bor. Yalpi majlisda O'zbekistonning ko'zga ko'ringan siyosiy arboblari, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisi o'rinbosari Sodiq Safoyev, Yalpi majlisni boshqargan akademik Akmal Saidov ham ishtirok etishdi. Kongress ochilishi avvalida 10 dan ziyod ko'rgazma tayyorlandi. Ular O'zbekiston olimlari va xorijlik mehmonlarini ko'hna shaharlarga virtual sayohatga taklif qildi va san'atning nodir durdonalari bilan tanishtirdi. Ko'rgazmalarning nomlanishi yo'q, olimlar hamjamiyatida katta qiziqish uyg'otdi. Alisher Navoiy she'riyati tasviriy san'atda, O'zbekiston tarixi suratlarda, zamonaviy fanda 3D texnologiyalari, Markaziy Osiyo kartografiyasi, fan va geopolitika oralig'ida, O'zbekistonning suratlar bilan boyitilgan mashhur 100 ta qo'lyozmasi. Dunyo bo'ylab keng xalqaro aloqalar avvallari zaxirada fondlarda yotgan kolleksiyalarni yuzaga chiqardi. Ularni tadqiq qilish imkonini berdi. Ularsiz merosning asl ahamiyatini anglash imkonsiz bo'lardi. Bugungi kunda xalqaro hamjamiyat dunyo bo'yicha 600 olim va 10 dan ziyod yangi loyihalarni birlashtirdi. Bu yangi ixtirolar, yangi olamshumul kashfiyotlarni berishiga shubha yo'q. Bugungi kunga kelib, O'zbekiston madaniy merosi turkumida 35 ta kitob albomlar nashr etildi va dunyo hamjamiyatiga taqdim qilindi. 5-chi kongress a'zolari yangi 15 ta kitob albom bilan ham tanishdilar. Shu tariqa betakror o'zbek merosini ijodiy anglash asosida loyiha va ushbu merosni o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyati olimlari 5 yil davomida 50 jild kitobni nashr qildirib, chinakam muvaffaqiyatga erishdilar. Yorqin suratlar bilan bezatilgan albomlar xorij muzeylari va kolleksiyalarida saqlanayotgan mashhur asarlar katalogi ham sanaladi. Bu nashrlar O'zbekistonga Markaziy Osiyo va O'zbekiston madaniyatini qaytarmoqda, hamda shuning bilan birga uni butun dunyo bo'ylab ommalashtirishga yordam beradi. Bu esa juda ajoyib. San'at asarlari, qo'lyozmalar va ularning mualliflari to'g'risidagi ko'pgina aniq ma'lumotlar kitob albomlarda ilk marta keltirilgan. Ushbu zaminda yaratilgan katta kitoblar va qo'lyozmalar tadqiqoti uchun kongressda alohida sessiya yig'ilishi tashkillashtirildi. Unda Rossiya, Kanada va Buyuk Britaniyadan qatnashgan nomi dunyoga mashhur olimlar O'zbekiston qo'lyozma san'ati yo'nalishidagi yangi tadqiqotlar bilan o'rtoqlashdilar. Rossiya Fanlar Akademiyasi muxbir a'zosi professor Irina Popovaning 1941 yilda shahar bombalar bilan hujum iskanjasida bo'lgan bir davrda olimlar institutining sovuq binosida buyuk o'zbek shoiri Alisher Navoiy yubileyiga bag'ishlangan she'riyat kechasini o'tkazganliklari haqidagi ma'ruzasi ko'pchilikda qiziqish uyg'otdi. Loyiha uchun ushbu yubiley yil faoliyat davomidagi muhim tashabbuslar bilan nishonlandi. Loyihaning yangi dolzarb yo'nalishlaridan biri O'zbekiston hududidagi barcha arxeologik yodgorliklar katalogining ushbu inshootlar yagona xaritaga jamlangan ko'p jildli fundamental nashrini yaratish bo'ldi. Loyiha ko'plab o'zbek arxeologlari va ularning xorijlik hamkasblari tadqiqotlarini jamlaydi. Olimlarning mavjud tadqiqotlari asosida hududning barcha qadimiy shaharlari yangi katalogini tuzadi. Rivojlanishi mumkin bo'lgan yana bir mavzu bu O'zbekiston arxitekturasi va san'ati tarixi hujjatlari. Sababi bizda Ermitajda ma'lum bo'lishicha O'zbekiston me'moriy yodgorliklarining qadim ko'rinishini aks ettirgan turli rasmlar, chizmalar, tarhlar, tasviriy san'at asarlari ham saqlanadi. Ular buyuk shaxslar tomonidan tasvirlangan. Masalan, Shchusev tomonidan chizilgan tarhlar, Petrov Votkin qalamiga mansub Shohi Zinda maqbarasi tarhi yoki Shohi Zinda tasviri bor. Butunjahon jamiyati olimlari O'zbekiston me'moriy yodgorliklari ko'p jildli katalogini chop etishni rejalashtirganlar.
Loyiha 114 Qur'on nashr ustidagi ishini davom ettiradi. Mazkur kitob albomga doim hukmronlik timsoli bo'lib kelgan muqaddas qo'lyozmalarni o'rganish bilan mashg'ul yetakchi Qur'onshunoslar, olimlarning tadqiqotlari kiritiladi. Dunyoga mashhur Usmon mushafi yoki Xo'ja Ahror masjidiga oid Samarqand Kofi Qur'oni hamda Katta Langar Qur'oni batafsil o'rganib chiqilgan. Shunga qaramay, bu ikki Qur'on 15 asr davomida qayerda saqlangani haqida taxminlar juda ko'p bo'lsa-da, bu borada aniq ma'lumotlar hozirgacha mavjud emas. Loyiha ushbu ko'hna zaminda yaratilgan noyob qo'lyozmalar va katta kitoblarning alohida faksimilelarini tayyorlash bo'yicha ham o'z ishini davom ettiradi. Boburiylar davridagi Hindiston obidalaridagi bitkilarni o'rganish loyihaning yangi yo'nalishi bo'ldi. Bunday loyihalarni amalga oshirish nozik masala. Ular ko'proq diplomatik qobiliyatni talab qiladi. Mamlakatlar ko'p, chegaralar, barchasi haqidagi tasavvur albatta, bu juda yaxshi darajada amalga oshirilyapti. Biz bu ishning jiddiy samarasini ham ko'ryapmiz. Hatto juda ko'p ko'rinishlarda: kitoblar, multimedia, televideniya va hammasi birgalikda. Bu biz muzeychilar uchun madaniy merosni xotiraga va madaniyatlar muloqotiga aylantirishimiz lozim bo'lgan murakkab yo'nalishda qanday ishlashimiz kerakligi namunasidir. 5-chi kongressda O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha butunjahon jamiyatining olimlari an'anaga ko'ra O'zbekiston madaniy merosi jahon to'plamlarida loyihasini shaxsan qo'llab-quvvatlab kelayotgan O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevga murojaatnoma qabul qildilar. Kongressning birinchi kuni loyiha hamkori RL Group neft servis kompaniyasi uyushtirgan katta qabul bilan yakunlandi. U Toshkentdagi 300 yillik chinorlar qad rostlab turgan so'lim bog'da o'tdi. Oqshomning folklor dasturi O'zbekiston va yana hamdo'stlikdagi 7 mamlakatning xalq artisti Farrux Zokirovning chiqishlari kongress ishtirokchilarini O'zbekistonning qadim madaniyatiga yanada yaqinlashtirdi. Loyiha faoliyatining dastlabki kunidan o'z nashrlarini nafaqat O'zbekiston, balki boshqa mamlakatlarning ham ta'lim va madaniyat muassasalariga bepul tarqatib keladi. Bu O'zbekiston va xorij mamlakatlari yirik universitetlari, ilmiy institutlar, elchixonalari va muzeylariga ulashilgan 10 ming nusxadan ziyod kitob albomlar, ularga ilova qilingan filmlardir. 5-chi yubiley kongress ham bundan mustasno bo'lmadi. O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha butunjahon jamiyati a'zolariga loyiha kitob albomlarining 35 jildini sovg'a qilish to'g'risidagi sertifikatlar topshirildi. Loyihaning ijtimoiy yo'naltirilgan xayriya faoliyati xalqaro diplomatiyaning samarali me'yorlaridan biri hisoblanadi. Faoliyat natijalarini ko'rib chiqish haqida gap borganda, shu 5 yil davomida ish natijalari muntazam ko'rib borilsa-da, shaxsan men bu ishda shoshmagan bo'lardim. Chunki bu loyihaning faoliyati uzoq davom etadi. Ushbu loyihaning eng muhim jihati esa bu madaniy merosga bo'lgan munosabat va butun dunyodan tadqiqotchilarni jamlayotgan uchrashuvlardir. O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha butunjahon jamiyatining 5-chi yubiley kongressi Toshkentdan so'ng o'z ishini Xivada, shaharning alohida ahamiyatga molik ko'hna inshooti, so'nggi 100 yil davomida birinchi marta restavratsiya qilingan Nurullaboy saroyida davom ettirdi. Ilmiy yig'ilishda qadimgi Baxtriya madaniyati, 20-chi asr ustalarining hudud xalq amaliy san'atiga qo'shgan hissasi, shuningdek dunyoning ko'plab muzeylariga ko'rk bergan o'rta asrlarning mashhur gandakorlik san'ati to'g'risida fikr almashildi. Loyiha olimlari Nukusda ham bo'ldilar. Bu yerda arxeologik meros va fundamental fan masalalariga bag'ishlangan arxeologiya va turizm xalqaro arxeologik konferensiyasida ishtirok etdilar.
Olimlar bugun kunda Qoraqalpog'iston hududiga kiruvchi Qo'xna Xorazmning qadim shaharlari bilan tanishdilar. Shuningdek, noyob o'zbek kolleksiyalari, rus va tatar avangardi tasviriy asarlari to'plamlariga ega bo'lgan Igor Savitskiyning Sahrodagi Luvr nomini olgan afsonaviy san'at muzeyida qurilgan amfiteatrda bo'lib o'tgan Baxshichilar san'ati xalqaro festivalida ishtirok etdilar. Oks xazinasi va Amir Timur kelib chiqqan Barloslar qavmi taqinchoqlarining ko'zni qamashtiruvchi jilosi, qo'lyozmalar, katta kitoblar va Boburiylar muhrlari bosilgan qadimiy qo'lyozmalar O'zbekiston hududida mavjud bo'lgan qudratli davlatlar tarixining ochilmagan sahifalari, o'tmishning buyuk sirlari va jumboqlari. Nafaqat O'zbekiston, balki butun insoniyat tarixi bilan bog'lanib ketgan ushbu ko'hna zaminning behad va noyob madaniyati yangi sahifalarni ochish uchun yana qancha qadam ba qadam yurish kerak.